xiyonat, u nima? O'zbeklar davrasida, ayniqsa internet tarmog'ining o'zbek segmentida mana shu mavzu ko'p muhokama qilinadigan bo'lib qoldi. Ajablanarli tomoni, hamma bir-birini xiyonatda ayblashidir. Xoin degan tamg'a bilan har kim qaysidir bir tarafdan turib siylanadi. Xo'sh, xiyonat o'zi nima? Xiyonat bu odatda kishining qasamyod qilishi hamda o'sha qasamiga xilof harakatlarni amalga oshirishini anglatadi. Masalan, urushda dushman tomonga o'tib ketish. Tag'in esa xiyonat deganda ma'lum bir hududda yashayotgan xalqning o'zi qabul qilgan me'yorlari, qadriyatlariga nisbatan xilof harakatlarni ham tushuniladi. Vatanga nisbatan xiyonat tushunchasi ham mavjud. Qaysiki unda kimdir birov xorij mamlakatlari manfaatlarini ko'zlab, o'z vatani manfaatlariga zid harakat qilsa, ayni mana shu joyda kishini o'yga to'ldiradigan ba'zi jihatlar ham mavjuddek. Umum bashar manfaatlari yo'lida, inson huquqlari uchun va vatanni demokratlashtirish uchun olib borilgan faoliyat ham xiyonatmikin? Bunga har kim o'zicha javob topar, o'zini oqlab ham olar. Lekin bugungi vaziyatimiz shuni ko'rsatmoqdaki, bu ham xiyonatdan bo'lak hech narsa emasdek. Vaholanki, bugungi xalqaro tashkilotlar ham umum bashar manfaatlari uchun emas, kapitalistik mamlakatlarning manfaatlari uchun faoliyat qiladigan bo'lib qolishgan. Ko'rib turganingizdek, qay tarafga o'g'irilmang, unda faqat xiyonatni ko'rish, kuzatish mumkin bo'lib qoldi. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Munosabat va munozara dasturining navbatdagi soni bilan Kamina To'lqin Qorayev. Bugungi dasturimizga qalbida xiyonat yashayotganlar deya sarlavha berdik. Albatta, bu bugunning haqiqati. Zotan millatning har bir farzandi boshqa birovni xoin atayotgan ekan. Demak, millatning o'zi ham xoinlardangina iborat bo'lib qoladi. 14-chi va 15-chi asrlarda yashab o'tgan Rim Katolik cherkovi kardinali Armand Jo Du Plessis Richelieu nuqtai nazaridan kelib chiqsak, xiyonat bu vaqt masalasidir. Bu degani ertami yoki kech kimdir kimgadir xiyonat qiladi. O'zbeklar orasida taniqli bo'lgan jurnalistlardan biri Bobomurod Abdullayev ham mana shunaqa tamg'a olganlardan biridir. Uni hali u tomon, hali bu tomon xoin deb ataydi va nega Bobomurod xoin ekanligini har kim o'zicha, o'z bilganidan, o'z xayolotidan kelib chiqib ta'riflaydi. Mana shunaqa ta'riflardan biri yaqinda internet tarmoqlarida boshqa bir taniqli jurnalist Malohat Eshonqulova tomonidan bir necha qismlardan iborat bo'lgan video syujetlar orqali namoyish etilmoqda. Yirtilish deya sarlavha berilgan bu lavhalar silsilasidan ma'lum bo'layotgani shuki, Bobomurod Abdullayev o'zini o'zbek siyosiy muxolifati darg'asi deb biladigan Muhammad Solihning nozikroq joyini bosib olgan ko'rinadi. Mazkur chiqishlar boshlanishi oldidan ularning daragi ham chiqqandi va bu haqida ham kichik bir ma'lumot berib qo'ygandik. Assalomu alaykum, sog'a kelsin, sog'alaringiz yaxshimi? Va alaykum assalom. Mana keldi xabaringiz, hozir mana eshitdim va javob beryapman. Ha, bu birinchi qismidan ikkinchi qismiga o'sha yana o'zimni saqadir tekstim ketadi. Bu o'sha uning yalqov degan salbiy sifatiga javob sifatida o'sha payg'ambarlar tarixi, ko'p jildli asarlarni qo'g'inda yozilishi masalalari kiritiladi. Keyingi qism o'sha mashhur Karimovga qizil kartochka ko'rsatgan sessiyani sessiya borasidagi yo'lnomada yozilgan narsa o'qiladi. Asosiy material esa o'zini uzoq kuttirib qo'ygani yo'q.
va hozirda Ukraina poytaxti Kiyevda yashab, Yevropa mamlakatlaridan siyosiy boshpana so'rayotgan bu jurnalistni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining O'zbekiston teleradio kanali Yangi jamiyat siyosiy va huquqiy ma'rifiy eshitirishlar studiyasi bo'lim mudiri bo'lib ishlagan Narzullo Oxinjonov bilan suhbatlar qurmoqda. Ular muhokama davomida Bobo Murodni takror va takror o'sha biz bilgan Usmon Haqnazarov emas deya ayin hamma ham solishmoqda. Lekin ularning mashhur Usmon Haqnazarovi O'zbekistonning eng taniqli siyosiy kurashchilari nomlarini bulg'ash bilan shug'ullanganligi haqida gapira turib, bu fitnalardagi Muhammad Solihning roli haqida lommim ham deyishmayapti. Bobomurod Abdullayev hech qachon Usmon Haqnazarov bo'lmaganligini isbotlab qo'ydi, tasdiqladi. Va Bobomurod Abdullayev maxsus xizmatning maxsus ayg'oqchisi, maxsus qulvachchasi, quloqvachchasi ekanligini o'zining mana shu chiqishlari bilan va faktlar asosida chiqishlardagi faktlar asosida isbotlab qo'ydi, tasdiqlab qo'ydi. Negaki Usmon Haqnazarov bu qadar tubanlikka, Usmon Haqnazarov bu qadar pastlikka sho'ng'ishi mumkin emas edi. Usmon Haqnazarov arzimagan bir dialogsiz, arzimagan bir boyagi montaj qilingan bir tomonlama bo'lgan bir audio yozuvga tayanib 180 gradusga o'zgarib ketadigan shaxs emas edi. Unday bo'lishi mumkin emas. Chunki Bobomurod Usmon Haqnazarov emas. Usmon Haqnazarov haqiqiy Bobomurodning o'zi tili bilan aytganidek Otanazar Oripov Erk demokratik partiyasining bosh kotibi. Chunki Bobomurod Abdullayevning o'zi aytganidek 80-90% o'sha Usmon Haqnazarov taxallusi ostida yozilgan maqolalarni 80-90%ini Otanazar Oripov aytib turgan. Shunday ekan buni mutlaqo Usmon Haqnazarovga aloqasi yo'q. Bu o'sha O'zbekistondagi maxsus xizmatlarning maxsus dasturi doirasida doimiy topshiriq asosida o'zi aytganidek qamoqxonadan chiqqanda o'sha Usmon Haqnazarov o'z missiyasini to'xtatdi dedi. Ma'lumingiz kim? 14 yil davomida Usmon Haqnazarov taxallusi ostida turli tuman bo'xton maqollarini bitib, o'zbek siyosiy muxolifati lideri Muhammad Solihga sadoqat bilan xizmat qilgan Bobomurod Abdullayev liderning kirdikorlarini ochib tashlagandi. Bunga ham sabab liderning o'zi bo'ldi albatta. Ayni shu sabab Muhammad Solih va uning tarafdorlari Bobomurodga xoin tamg'asini urishga o'tishdi. Savol tug'iladi. Nega oldin uni xoin deb atamasdilar? Negaki u ayni o'shalar o'tirgan aravada o'tirib, ular kuylaydigan qo'shiqni xirgoya qilayotgandi. Shuning uchun ham u burungi yillarda O'zbekistondagi totalitar va avtoritar rejimga qarshi kurashayotgan qahramon qilib ko'rsatilinardi. Shunga bo'lsa kerak, raisga xushomadlar qilishdan o'zini tiya olmayotgan Malohat Eshonqulova ham ilgarilari Bobomurodni xush ko'rgan. Bobomurod Abdullayev Qirg'izistondan O'zbekistonga ekstraditsiya qilinganini ko'plar xotirlasa kerak. Uni O'zbekiston tomoni o'z harbiy samolyotida Toshkentga keltirdi va o'sha kuniyoq uyiga qo'yib ham yuborishdi. Oradan sal fursat o'tib esa hukumat uning gunohlaridan ham o'tdi va ustiga ustak Toshkent markazidan 3 xonali kvartira hadya qildi jihozlari bilan. Hozirda ko'p hollarda tinglayotganimiz bu xiyonat, Bobomurod Abdullayev 3 xonali kvartiraga sotildi degan hayqiriqlar bo'lyapti. Ajablanarlik albatta. Bu jurnalist Muhammad Solihni fosh etmagunigacha uni xoin demasdilar. Yirtilish deb nomlangan video lavhalar muallifi Malohat Eshonqulovaning o'zi ham Bobomurod 3 xonali kvartira olganda uni alqigandi xolos. Prezident Mirziyoyev nega Bobomurod Abdullayevga uy tortiq qildi? Men Malohat Eshonqulova yana siz bilan. Assalomu alaykum. Sog' omon bormisiz? Mana
Mening qadrdonim afsonaviy Usmon Haqnazar, ya'ni Bobomurod Abdullayevga prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan uy tortiq etilganiga ancha bo'lib ketdi. Mazkur hodisot ro'y berganidan keyin ushbu voqelikdan tajjubga tushganlar, hayratlanganlar, achchiqlanganlar, jig'ibiron etganlar, hasad qilganlar, mamnun bo'lganlar, og'zi qulog'iga yetganlar. Xullas, turli toifadagi, turli o'y fikrdagi, turli xayol va mushohadadagi shaxslar o'zlarining fikr va mulohazalarini, o'y xayollarini qalamga olib, internet saytlarida, ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qildilar va silkasini ham menga ham havola etdilar va o'z navbatida mening ham fikrim bilan qiziqdilar. Albatta, ushbu olamshumul voqea haqida mening ham o'z mushohadalarim bor albatta va o'z fikrlarimni siz bilan o'rtoqlashishni juda istagan bo'lardim, biroq kech qoldim. Nega? Chunki odatda mening tabiatim o'zi shunaqa. Hamisha yildan qolgan tuyaga o'xshab, hammadan orqada g'imirlab yuraman. Ammo hechdan ko'ra kech ham yaxshi deyishadi. Shu o'rinda o'zimni oqlash uchun xalqimizning chiroyli bir ibratli iborasini keltirishim mumkin xolos. Nima deyishardi? Yaxshi ot kech keyin chopadi deyisharmidi? Umuman olganda bitta kalladan ikkita kalla yaxshida. Keling, rostdan ham asabaza Qirg'izistondan qo'ltiqlab kelingan Bobomurod Abdullayev ko'pchilik ayniqsa yog'iylar kutganidek qamalib qolish o'rniga prezident Mirziyoyev tomonidan nima uchun uy bilan tuhfa bilan taqdirlandi? Buning boisi nimada? Buning asl mohiyatini bilishga nazarimda barcha qiziqdi. Shuning uchun keling, mana shu voqelikni ham bo'yini, ham enini chamalab, qarichlab, mushohada qilib ko'raylikchi. Nima uchun Shavkat Mirziyoyev bunday yo'l tutdi ekan? Umuman olganda keyingi 4 yil davomida O'zbekiston prezidenti Mirziyoyev o'zining tomdan tarasha tushganday kutilmagan xatti-harakatlari, kutilmagan qarorlari bilan hamisha hammani hayratga solib kelgan. Ammo hech bir oqibat sababsiz ro'y bermaydi. Albatta, ushbu voqelikdan ayyorlikda tulkini yo'lda qoldiradigan Shavkat Mirziyoyevning o'z ko'zlagan maqsadlari, o'zining rejalari bo'lgan albatta. Xo'sh, bular nimalardan iborat edi? Keling, mana shular haqida fikrlashib ko'ramiz. Biroq bilasizmi nima? So'zim boshida mazkur masalaning yana bir eng muhim nuqtasiga izoh berib o'tib ketsam degandim. Bobomurod Abdullayev Germaniyadalik chog'ida uning Qirg'izistonda ekanligini kuch ishlatar tizimlariga sotganlar. Uni qoralash kampaniyasini olib borganlar. Uni qora mergan deya tuhmat etganlar. Bobomurod Abdullayevni qo'lga tushganidan keyin yuragi yorilib, etagi ayrilib mamnun bo'lganlar. Og'zi qolib, keti bilan kulganlar. Tomog'i qolib, ketini ham qo'shib yirtganlar bor edi. Adashmasam oramizda. Mana shulardan biri xorijda izirgil kampirga o'xshab o'tiradigan qari tovuqlar. Xuddi haligi ikkinchi jahon urushida so'zlaydigandek otashin so'zlaydigan ichib olib vaysaydigan vaysaqilar, yuzi va ichi qora kalta qarichlar bor edi. Men o'shalarga qarab aytmoqchi edim: menga qaranglar, aslida Bobomurod emas,
Shavkat Mirziyoyevdan mukofotni xoyligingiz uchun, sotqinligingiz uchun, pastligingiz, xudbinligingiz uchun siz kutgan edingiz. Keltirganimiz bu lavha hozirda Malohatxon singlimizning YouTube hostingidagi Tarozi kanalida yo'q. Olib tashlangan yoki uni ko'rinmaydigan qilib qo'ygan. Chunki yangi lavhalarda Bobomurodni yerdan olib yerga urishga urinayotgan bo'lsa-da, bundan atigi bir necha oy oldin Bobomurodning boshdan suv o'girib ichishga ham tayyor edi. U qo'lga tushganiki qamaladi deb xursand bo'lganlaringiz qayonda qoldi? Siz kutganingizdek Bobomurod qamalib qolmadi. Mirziyoyev Bobomurod masalasida kutilmagan qaror qabul qildi va uni mukofotladi. Voqealar siz kutgandek rivoj topmagach, o'ziga oqim tomon oqib ketgach, xoyinlar. Narxi arzon pista pichoqlar, holingiz nima kechdi? Yirtilish deb ataladigan va aftidan uzluksiz davom etadigan bu video chiqishlarining eng ajablanarlik tomoni unda 2 nafargina ekspertning ishtirok etayotgani va ularning o'zaro guringlaridir. Go'yoki bunda haq so'z aytilayotgandek, aslida esa undoq emas. Bu qo'shtirnoq ichidagi ekspertlar Bobomurodning xoinligini isbotlaydigan dalili, ya'ni ular muhokama qilayotgan maqola Facebook ijtimoiy tarmog'ida Salay Haqnazar sahifasida e'lon qilingandi va mazkur sahifadagi 99% materiallar Muhammad Solihning jinoiy kirdikorlarini fosh qilishga yo'naltirilganligiga mutlaqo e'tibor qaratishmagan. Agarki aynan mana shu sahifadagi Bobomurodni fosh qiluvchi materiallarni haqiqat deya talqin qilsalar, unda Shermat Hamdamov Muhammad Solih qilmishlari haqida yozgan maqolalarga qanday baho berisharkin? Hech qanday. Chunki bu ikkovlon bir maqsadnigina ko'zlab suhbat qurmoqdalar. Maqsadlari esa prezidentlik saylovi poygasiga chiqa olmay qolgan raislarni oppoq qilib ko'rsatish xolos. Shu yilning 24-oktyabr kunida O'zbekiston Respublikasida prezident saylovi o'tkaziladi. Va unga qizg'in tayyorgarliklar ham bormoqda. Bu saylovning o'tkazilishiga muxolifat raisi zig'ircha bo'lsa ham ta'sir o'tkaza olgani yo'q. U odatdagidek nimalarnidir amalga oshirishga uringandek bir manzarani yaratmoqda. Yaqinda O'zbekiston siyosiy muxolifati lideri o'zining navbatdagi bayonoti bilan ham chiqib qoldi va mamlakat ahlini saylovlarni boykot qilishga chaqirdi. Xo'p, xalq unga quloq osadimi? Yo'q albatta. Solih aka, siz Karimov davridagi prezidentlik saylovlarini boykot qilishga chaqirib kelgansiz. Ammo saylovlarni boykot qilish ularning natijasiga biror bir shaklda ta'sir ko'rsatgan deb ayta olasizmi? Ya'ni boykot qilish bilan nimaga erishish mumkin? Boykot qilish bilan mavjud hukumatning soxta saylovlar o'tkazilayotgani haqida dunyoga axborot berishni biz asos maqsadimiz. Chunki boykot bilan boykot qilish yoki qilmaslik bilan ularning saylanmasligini biz ta'min eta olmaymiz. Baribir soxtalashtiradi. Lekin dunyo jamoatchiligi va xalqimiz buning soxta saylov ekanligini bilishi kerak. Siyosiy muxolifatning vazifasi mana shu haqiqatni gapirish xalqqa va Karimovdan boshlab mana bugungacha saylov sistemasi, O'zbekistonning saylov sistemasi o'zgargani yo'q va saylovlar qilinadi, lekin hech saylov yo'q. Ular o'zi tayinlagan hokimlar, tayinlagan deputatlar va o'zini o'zi tayinlagan bir prezident bor bugun ham. Va mana shuni biz yana boykot e'lon qilib, mana shu haqiqatni yana bir marta, balki 10-chi marta takrorlayapmiz va buni takrorlashda davom etamiz. Lekin mana shu so'nggi 3 yil ichida xalqimizning siyosiy aktivligi, siyosiy faolligi o'sdi desak
mübalağa bo'lmaydi. O'zbek siyosiy muxolifatining raisi o'zining davri o'tib bo'lganligini anglab turgan bo'lsa-da, yotib qolguncha otib qol qabilida ish tutayotgani ko'rga hassadik ayon. Uning asl maqsadi prezident bo'lishlik ham emas, demokratiya yo xalqning farovonligi ham emas. Bor yo'g'i Soros fondi milliardlardan o'zining haqqini ajratib olish xolos. Ishoning, agar Soros fondi o'sha 1 milliardni ajratmaganda edi, na Haqiqat va Taraqqiyot partiyasi, na Erk partiyasining yangi nomzodi va na saylovlarni boykot qilishga chaqiriqlar yangramagan ham bo'lardi. Bu ham xiyonat. Lekin negadir bu xiyonatni birov payqamaydi. O'zbeklar nega ilgarigi, ya'ni o'tgan asrning 80-yillari oxiridagi o'zbeklar emaslar? Muhammad Solihga "Bermangiz ovoz, so'qir ko'zingizni ochib qo'yar u" deya maydonlarni to'ldirgan o'zbeklar qani? Ular endi yo'q. Aniqrog'i, unaqalar yo'q endi. Muhammad Solih ham nimasi bilandir Afg'onistonlik o'zbek generali Abdurashid Do'stumga o'xshab ketadi. Masalan, qasrda yashashi bilan. Ma'lumki, Muhammad Solih ham Turkiyada 3 qavatli qasrni sotib olib, unda keksalik gashtini surmoqda. Dalada ketmon chopib olgan emas o'sha qasrni. U o'zbek siyosiy muxolifati uchun xorijdan ajratilgan grant mablag'larini o'zlashtirish ortidan o'sha qasrni olgan bo'lsa-chi? Abdurashid Do'stam ham abgor bo'lgan Afg'onistonda yirik bir koshonani barpo etib, unda umr guzaronlik qilayotgan edi. Hozir esa Taliban harakati u Do'stam qasrida maishat qilmoqda. Har bir odam o'ylaydi, men shu odam uchun jon fido qilamanmi? Muhammad Solih ham ayni mana shunaqa xurmacha qiliqlari bilan elning nazaridan qoldi va bunda el aybdor emas. Hozir ham Soros jamg'armasi raisimizga o'sha 1 milliardning hammasini bersin. Hammasini o'z nafsiga ishlatib yuboradi va Soros jon salom, mana endi pul tamom deb hisobot berish bilan cheklanib qo'ya qoladi. Islohot deganda birinchi navbatda agar siyosiy islohot bo'ladigan bo'lsa, siyosiy muxolifatni saylovga qo'yish kerak edi. Men agar Mirziyoyevning o'rnida bo'lganimda birinchi qiladigan ishim siyosiy islohot bo'lardi. Bugungi O'zbekiston axborotini kuzatar ekansiz, uy-joy qurilishi ishlariga alohida e'tibor qaratilayotganligini ko'rasiz. Bu ham bejizga emas, balki mamlakat aholisi nufuzi ortib borayotgani boisidandir. Yevropa mamlakatlari, Amerika, Rossiya va hattoki Xitoy ham demografik muammoga duch keldi. Aholi o'sishi, ayniqsa mahalliy millat vakillari orasidagi tug'ilish kamayib borayotganini kuzatmoqdamiz. O'zbekistonda esa buning tom teskarisi, aholi nufuzi o'smoqda va turar joy binolariga ehtiyoj katta. Mana shu kezlarda kimlardir islohotlar yo'q yoki islohotlar samara bermayapti deya hayqiradi. Hech kim kuf suf diye mamlakatni bir zumda o'zgartirib qo'ya olmaydi axir. Jurnalist Bobomurod Abdullayev Muhammad Solihga juda katta talafat yetkazdi. Raisning shundoq ham yo'q bo'lgan obrosini yanada chuqurroq bir go'rga ko'mdi. Lekin ustidan tuproq tortib qo'yishni unutdi chog'i. Malohat Eshonqulovaning qator chiqishlari esa xuddi o'sha ochiq qolgan go'rdan tarqalayotgan Qolan Sahidni eslatmoqda. Qissadan hissa shuki, Malohat Eshonqulova Muhammad Solihni O'zbekistonning yagona muxolif lideri deya bo'ynini cho'zarkan, aslida bu qo'shtirnoq ichidagi liderning tarafdorlari o'laroq faqat o'zi hamda suhbatdoshi Oxunjonovlargina qolgan bo'lishi mumkinligini boshqalar bilib turganini payqamayotganga ham o'xshaydi. Sherda azizlar, munosabat va munozara dasturimizning bugungi sonini yakunlaymiz. Omonlikda bo'ling. Xayr azizlar.